Sizlar bilan arsa kirib, arsa kirib kerak obuna qo'yinglar. Bola obunachilar bilan men anavi yangi video olaman. Короче, men ishga borib, ishdan qaytayotgan edim. Mana qo'limda bolta turibdi. Hozir videoni o'ng qilaman. O, mana bola videoni o'ng qilib oldim. Короче, men bogi nima deydi, merga taxtalar yig'ib berish ishida ishlayapman. Bu mening yangi ishim. Okey, endi uyga borishim kerak tez-tez. Tez-tez bu 32 ta taxta bor menda. Bogi meni xursand kelsa kerak, men вообще ko'p yig'ib qo'ydim o'zim. Men ancha oylik olaman endi, kunlik bu o'zi. Menga yoqadi bu ish menimcha. Endi hali bu hali hamma kunimni bergani yo'q. Bugun hamma kunimni berishga berar. Короче, hop, hop. Assalomu alaykum, Mer aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, o'zingchi? Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Ana nima deydi? Men 32 ta taxta olib keldim. 32 tami? Kecha nechta olib keluvding? Kecha 24 ta. Undan avvalchi? Undan avval nechta olib keluvdim? Ha, 14 ta olib keluvdim. Ha, bo'lmasa sandig'imga solib qo'y. Aha, o mana boshqa житель lar ham ishlaydi. Топор ni ham solib qo'ydim. Anu, Mer aka. Ha, mayli. Okey, endi menga kunlikni berasizmi? Beraman dedingiz-ku. Ha, beraman. Anavi sandig'imni ochsang, to'rtta anavi temir bor, to'rtta temirni olasan. Nima? To'rttaginami? Namicha kami? Men necha kun siz bilan ishlayapman? Ne, 3 kun bo'ldimi? 3-kun bugun. Ö, biratdan 3-kunmi o'zi bo'ldi? Mayli, men ko'proq bering, to'rttagina temirmi? Ha, to'rtta temir, o'zi uchta berishim kerak edi. Bugun 32 ta qilib kelsa, shunga beryapman. Nima? Birov a a mayli. Yaxay. A, to'rtta temir oldim. Shunisiga ham rahmat. Endi ertaga kelaman. Oy. Bolalar meni to'rttagina temir bilan aldab qo'ydi-ku. Ey, eshik qolyapti yo'q. Sal nariroq qo'y. Oy, oy, kallam. Bola meni to'rttagina temir bilan aldab qo'ydi-ku. Yo'q, buni bunday qoldirmayman. Men qasdini olishim kerak. Ha, mayli, ertaga bir gap bo'lar. Bo'lmasam oziq dam ol, uyimga borib dam olaman-da. Vat, o'tirib qolibman. Okey, let's go bolalar. Masalan, uyimizga kirib, uyimga kirib oziq dam olib olay. Mana mening uyim bu. Вообще boyman-ku o'zi men. Lekin sanamda hech balo yo'q. Voy, oziq kompyuterim chiqa olaydi. Ay, shuncha kompyuter chiqarib Minecraft o'ynab qolib ketibman bolalar. Eh, kechqurun yomg'ir yog'yapti hamku. Endi uxlayveraman. Ay, ko'zim olyapti lekin. Oy, belim. Oy. Voy, bu bugun meni to'rtinchi ish kunimmi? To'rtinchi ish kunim edi. Valla, ay, belim. Betim yuvishim kerak. Mana bu xarita. Okey, betim yuvishim kerak. Mana yoqdan yuvolmasam bo'lmaydi, voyda. Mana shu bak menga yoqmaydi nimagadir. Hozir bola, bo'ldi bola. Endi betim yuvib olaman. Op, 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 bo'ldi, betim yuvib oldim. Endi ishga borsam ham bo'ladi. Bo'laveradi. Ertalabki nonushtani qilmoqchi edim, lekin qilgim kelmadi bolalar. Chunki qilishga hozir vaqtim ham, kuchim ham yo'q. Chunki nonushta qilgim kelmayapti. Nima desam bo'ladi ekan? Ishtaham yo'qda, короче, bolalar. Men tez-tez bundan топор ni olishim kerak. Assalomu alaykum. Mer aka, yangi kuning bilan. Yaxshimisiz? To'rtta bolangiz saylanib turgan ekan. Короче, men топор imni olib ishga boraman. Bo'pti. Maylimi? Mayli, tez bor. Bugun ko'p omad tilayman. Ha, mayli, mayli, rahmat. Okey, bolalar, bugun qayoqni? Mana shu tarafni, qishloqni oldilarini emas, iloji boricha, chunki meni o'zi ham baqirib qolishi mumkin, bolalar obunachilar. Короче, mana shu yerlar bo'ladi. Uncha ana nima deydi? I. Nima bu bola? Kim bilan hazillashapti deyman. Yo, tinchgina daraxtni chopaveray mana shu yerdan. Okey. Hop, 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 mana 3 ta daraxt berdi. Eh, 5 ta olma, 6 ta olma beribdi bola. Lekin bu narsaga qiziqyapman. Mana bu daraxtlarni ekib tashlaymiz a. Menimcha birovni bunker bo'lishi mumkin, lekin kirib ko'rmasam Bo'lmaydi. Bu yerga anchadan beri odam kelmagan o'zi. Qishlog'imizda bir 4ta 5ta jitel bor. Okey, kirib ko'rmasam bo'lmaydi. O'ylab, o'ylab shunchalik tez kirib ketamanmi? Uf, sasab nimagadir. Mayli, eshikni yopib qo'yay har ehtimolga qarshi. Hop, oyog'im. What? Nima bu bola? Temirmi? Temir bola. Bu temirmi bola? Bo'lar, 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 bu temir. Buni hozirroq merga aytishim kerak. Yo'q, merga aytma. Merga aytsam olib qo'yishim mumkin. Voy bola, bu temir. A, bu qanaqa blok bo'ldi? What? Men tushunmay qoldim. Mayli, bu temir, what bola? Temir. Bu olmos, almos bor ekan. Bola. Bunda nima bor ekan? Vuy, almoslar bo'lsa ichida. What? Eng kerakli narsa ekan, menga hozir yo'q edi. Короче, bularni olishim kerak. Okey, okey, okey. Vuy, har to'rttadan vuy, faqat bu nima, bola? Kimdir menga izohlab bera oladimi? Qani, olib ko'raychi. What? Men namcha bu narsa. Okey, okey, okey. Bo'ldi, menga ish pish kerak emas. Men bo'ldi, boyib ketdim-ku o'zi bolalar. Men merdan ham boyib ketaman bunaqada. Vuy, bola. Borku, men merda ikkinchi o'rindagi boy odam bo'laman. Men вообще boyib ketdim, bola, bo'ldi. Menga farqi yo'q endi. Men eng boyiman. Bu sandiqni ham olaveray, kerak bo'lib qolishi mumkin. Meni oldiga boraman, 28 ta uni beraman keyin bu fakir ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Bu yerni o'zini ham olib ketish kerak. Narvonlarni ham deyapman, hazillashdim bola. Endi bu yerni boshqa jitellar ko'rib qolmasligi uchun, ko'rib qolsa menga tuhmat qilishi mumkin. Shuning uchun yopib qo'yamiz. Nima chiqolmayapman faqat. Okey, let's go bolalar. Buni olib tashlaymiz. Olib tashlaymiz ha bolalar, ha? Okey, tushib ketdim. No, mayli, kerak emas edi bizlarga. Endi esa bitta blok olib, o'rniga mana shu blokni bitta tiqib qo'yamiz. Bo'ldi bola. Endi esa hech kim ko'rmaydi ham, bilmaydi ham. Endi bemalol meni oldiga ketaversak ham bo'ladi. Faqat bu narsalar borligini hech kimga aytmaslik kerak. Bo'ldi, men ishlamayman deyman merga. Chunki yoqmayapti u ishi ham. Ancha insof oldim. Assalomu alaykum. Ha, yaxshi, o'zingchi? Charchamay ishlab keldingmi? Ha, yaxshi, yaxshi. Men toporingizni qo'ydim, короче. Menga ish qilib ishingiz kerak emas. Nima deydi? 28 ta daraxt olib keldim. Qani? Ha, 28 ta, ha. Bo'ldi, men uyga ketyapman. Bir kunligingni olib ket. Qancha bo'ladi? Qancha bo'ladi u bir kunlik? Ha, bitta alo, temir, ha. Mayli, olib ketaman. Bola, bir kunlik bitta temir ekan. Ha, rahmat. Arzimaydi, ko'p tur. Bola, cho'ta bu mer bizni xasis emasda, bu mer kibr emas uncha. Yaxshi, lekin men shuncha oltin olmoshlarim bor. Bularni endi maydalayman. Bunga kirib maydalayman. What? Bolalar, men ko'rib xursand ketyapman. Cho'ta tak hammasini maydalab tashlaymiz. 64 tadan bo'ldimi hammasi? Yo'q. Bitta temir 64 ta, bir stak, bitta-yu bitta bo'pti. Men bilmayman, menga kerak emas boyagi bergan, men zo'r emasman, mer bergan bir bittagina temirga. Mana bu bolaga beraveraman. Yo'q, mana shu bolaga beraveraman. Men kerak bo'lsa, stop, stop, stop. To'xta, to'xta. To'xta. Mayli, bunga kerak emas ekan bolalar. Bermasam, oppa. Va. Assalomu alaykum, brata, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Mana, boyagi temiringiz kerak emas menga. Tashladim, bo'pti. Nima uchun? Kerak emas, bo'pti. Bolalar, bo'ldi, короче. Men u temirni basharasiga otib keldim. Ha ha. What? Uchib ketdimmi bolalar? Vuy, uchib ketyapman. Короче, bolalar. Endi esa hammaga xayr, sog' bo'ling, omon bo'linglar bolalar. Bugun shu video shulardan iborat bo'ldi. Like bosishni unutmanglar. Yana nima bilmadim. Короче, obuna qo'yinglar, bolalar. Qanday bo'lsa hammaga omad, bo'pti, xayr.